buzoq burchi haqidagi ma'lumot buzoq burchi yigirma birinchi apreldan yigirma birinchi maygacha buzoq burchi vakillari aynan mana shu men balki hech narsaga qodir emasdirman degan o'y fikrdan qutulolmaydilar chunki ular o'zlarining kuch va imkoniyatlarini balog'atga yetgachgina sarf qila boshlaydilar tavakkalchilik ularga umuman yot biror ishni boshlashdan avval uzoq o'ylanadilar ikkilanadilar va ko'p hollarda mana shu uzoq ikkilanishlari samarasi ham o'zlarining foydalariga hal qila olmaydilar ular o'zlarini tanasi emas ruhlari miyasi boshqarishiga juda qattiq ishonadilar venera sayyorasi hukmronligi ostidagi buzoq burch sohibalariga doim baxt va omad olib keladilar ular do'stlari va sevimli kishilari nazarida jozibali starasi issiq odamlardir va xuddi shu fazilatlari bilan odamlarni o'zlariga tortadilar ammo bu qobiliyatlari favqulotda namoyon bo'lmaydi buzoq burcha vakillari har doim shunday fikrdalar men aniq bilaman men hamma ishni uddalay olaman agar shuni chin dilda xohlasam xo'sh buning uchun men nimadan kimdan qo'rqaman ular haqiqatdan ham shunday insonlar toifasidan yashirin qobiliyat va istaklarini ro'yobga chiqarishda hamisha ularga kimdir yoki nimadir doim xalaqit beraveradi buzoq burchdagilar biror ishni boshlashi juda qiyin chunki o'zlaridan doim kemchik axtaraveradilar ularga doim nimadir yetishmaydi shu boisdan ham buzoqlarni tushunish juda qiyin lekin bundaylarning ijobiy tomonlari juda ko'p masalan ular ahirlikni juda yaxshi ko'radilar lekin ba'zida atrofdagilar ularning juda kam gapliklari vazminliklaridan zerikadilar mazkur burch vakillari odamlarni juda tez farqlaydilar va tabiatiga gə, monand keladiganlar bilangina murosa qiladilar shu bois atrofdagilar ularni yaqindan e bilmaganlari burch vakillari haqida doim ham yaxshi fikrga ega emaslar buzoqlar kam gapiradilar tashqi tomondan o'zlarini juda xotirjam qilib ko'rsatadilar va ularning qachon xursand bo'lishlariyu qachon xafa bo'lishlari ham bilish juda qiyin buzoq burchdagilar boshqa burch vakillaridan o'zlarining o'ta chidamli va sabrli ekanliklari bilan ham ajralib turadilar yaqinlari tomonidan qanchalik kamsitilmasin bunga javoban ular ter o'girilib ketmaydilar aksincha balki haqiqatdan ham shundaydirman deya o'zlaridan shubhalanib qo'yadilar xullas hayotda kurashib yashash kerak shunday hayot ham sendan o'z ne'matlarini ayamaydi degan optimistik fikr ham ularga zavq bag'ishlolmaydi buzoq burchi erkaklari xarakteri haqida erkak buzoq burch vakillari beozor rahmdil marhamatli insonlar bo'lib ular xuddi shu xarakterlari bilan boshqalardan ajralib turadilar tabiatdan xudo ularga tengsiz iste'dod va sabr bergan agar ularning atrofida o'zlarini yaxshi tushungan va doim qo'llab quvvatlaydigan kimdir bo'lsa oradan hech qancha vaqt o'tmay ularni tanimay qolishingiz hech gap emas bu burch vakillarida ham o'zlarini namoyon eta olish qobiliyati bor faqat eng katta to'siq ular o'zlari bilan o'zlari kelisha olmaydilar farzand tarbiyasida bolalarini o'zlariga emas aksincha hayotda juda katta muvaffaqiyatlarga erishgan biror insonga o'xshashlarini istaydilar va ularni shu ruhda tarbiya qiladilar bu borada ularning oldidagi eng katta to'siq buzoqlar farzandlarining o'zlariga o'xshagan odamovo bo'lishlaridan juda qo'rqadilar erkak buzoq burch vakillari ayollarda kamgaplikni yoqtiradilar shuningdek ayollar o'zlarining ishlariga vermasliklarini talab qiladilar ular haqidagi yana bir sirni oshkor qilishimiz kerak bunday tabiatli erkak ko'pchilik ayollarning orzusidagi erkaklardir buzoq burchi ayollari xarakter haqida Ay ayollar hamdardlik yelkadosh bo'la olishlari bilan o'z juftlarining mehrlariga sazovor bo'ladilar ularning asosiy vaqti oshxonada o'tadi ayollarning bu boradagi harakatlari erlariga astoydil yoqishiga bo'lgan harakatlari desak ishonavering agar erkaklar buzoq burchida tug'ilgan ayollarni o'zlariga turmush o'rtoq sifatida tanlasalar ular o'z hayotlarida eng to'g'ri qarorni qabul qilgan bo'ladilar chunki bunday ayollar juda kuchli sof dil va mehribon erlarining ish borasida tajribalarini maslahatlarini doim qo'llab quvvatlaydilar ayol buzoq burchi vakillari erkaklardagi e'tiborni o'zlariga nisbatan shirinsizlikni qadrlashadi chunki aynan shu narsalar ularga yetishmaydi yo'q buni ularning muhabbatga noloyiqligi bilan izohlash noto'g'ri faqat ularga haddan ziyod mehr kerak xolos